Assalomu alaykum arkadaşlar, ahvol chiqsa yaxshimisizlar? Bugun haftamizning bozorgini Urganch baliq bozoriga keldim. Narxlarni tanishtirib o'taman. Video davomida ko'rib kuzatib boraverasizlar. Bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechadan bo'lib turibdi baliqlar endi? Maybaşa 45'ten. Necha kilo chiqar bular? 1 kilo 300'den. Ullusu 2,5 kilo Kikralı, yavayı. Sazanlar ne? Sazalla 38'den. Bunlar yarım kilodan 800-900 gram alın çıkadı. Bular bir yan tarafımızdan çık. Bunlar hem şu maybaştan. Bular ham shundan. Ha. Sazanni chetrak. Sazalla ulluları bayına. Sazanın ulluları ilə bunlar 55 bin sondan. Necha kilo chiqadi bular? 1 kilodan 1,5 adam var bunlarda. Bu bana Piostri. Piostri 65. 60 etlikten. Necha kilo chiqadi shu? 4 kilo. 4 kilo chiqadi endi bular. Öyle tanıştırıp boraveramiz. Yaxshi, rahmat. 60 ming so'mdan sazonlarimiz. Necha kilo chiqadi bu? 1,5 kilo chiqadi. Bularning mayboshlar. 45 ming so'mdan 2-2,5 kilo chiqadi endi bu narsalar. Har xil baklamlar kelaverasizlar. Bir yandan tanıştırıp boraveramiz baholarni. Assalomu alaykum. Necha kilo chiqadi bular endi? 3 kilo, 4 kilo. Necha ming so'mdan? 25 ming so'mdan yana. Vakkalarimiz. Sazonlar necha kilo chiqadi? 55 ming so'mdan yana 1 kilo chiqadi. Yana 65lik sazonlar. Bular necha kilo chiqadi? 4 kilo chiqadi yana. Bularimiz nechada? Bular ham 50 ming so'mdan yana bu narsa har xil turdaglar. Piyazlar nechada? Yana 50 ming so'mdan. 4-5 kilo chiqadi. Ha, boraveradi. Mana. Assalomu alaykum. Nechadan ekan baliqlar? 70 necha kilo chiqadi? Necha kilo chiqadi? 2 kilo, 3 kilo chiqadi. Necha dedingiz hali? Boshqatdan aytib bering bahosini. Boshqatdan aytib bering. 70 ming so'm, 55 ming so'm, yana 45 ming so'm. Mana bir Aturshah. Bular nechadan ekan? 55 ming so'm. Yana. Necha kilo chiqadi? Piyoz tiylar. 2 kilo, 2,5 kilo chiqadi yana bu narsalar. Görüşler 60'dan 70'dan. Bular necha kilo chiqadi? 2-3 kilo chiqib boradi. Haqlarim bor, yaxshi. Bular ne? Bular ham sizni? Yanlış yaxın. Assalomu alaykum, nechadan bular? 25 ming so'mdan yana vakkalar. Bakkallarmi deydi yani ki mesela bu narsalar? 5-6 kilo chiqib boradi bu narsalar. Mana shunday bo'lib turibdi baliq narxlari, bu narsalar kelaverasizlar.